Farhodjon! Kechagina finalimiz bo'lib o'tdi. Mana bizning yonimizda baxtli insonlar turibdi, azizlar. 140 dona maishiy texnika bor degan edik. Mana shu maishiy texnikani yutgan insonlar bugun kelib, mana bizni davramizda o'z sovg'alarini olish uchun shay bo'lib turibdilar. Bularni hammangizga omad tilaymiz, o'rtoqlar. Keyingi bosqichimizda mana bosh sovrini yana talablarga binoan mikroavtobus va 9 odamlik izindan Tracker mashinasi va 3 ta paket Damas qo'yildi va 140 dona maishiy texnika. Xudo xohlasa, gazni beraversa, bir hali yarim kun bo'ldi. Yarim kunning ichida уже 300 dan ziyod raqam egasini topdi. Bu degani hozir sovg'alarni topshiramiz. Nedan kim nav utibdi ekan, bir so'rab chiqamiz. Og'a, nedan keldingiz? Paxtakardan nav chiqdi. Televizor chiqdi, keling. Televizor chiqdilar. Adingiz kim? Mansur. Mansur aka. Siz nedan keldingiz? Navoiydan, Xonqa Navoiy. Xonqa Navoiydan nav chiqdi. Televizor. Televizor. Siz ne? Men Xivadan, televizor, televizor. Televizor Xivadan. Siz Men ne? Bag'atdan. Bag'atdan navi? Ne? Kirmashin. Kirmashin. Ha? Joningiz sog' bo'lsin. Aka, sanavi neda? Men To'rpoq qoladan. To'proq qaladan. Ey, nav chiqdi? Konditsioner, Oo, 12 lik konditsioner chiqibdi aka, mana To'proq qala. Siz nedan? Beruniydan. Nav chiqdi? Televizor. Ay, Televizor. yaxshi. Siz ne? Zag'askotdanmi? Nav chiqdi? Koller. Qo'ller. Ha, ajoyib. Siz nedan, qizim? Xivadan televizor chiqdi bizga. Televizor chiqdi. Aynan shu bolalarimga mashinam chiqib o'tirgan keyingi Iloy, safar. iloy, iloy, Ha, iloy. Bonda erkaklar turibdi endi. Navi? Televizor. Nedan? Xiva go'ja. Xiva go'ja hisob. Shavatdan холодильник. Холодильник hisob. Adingiz kim? Bobur. Boburbek, tabriklaymiz. Xivadan televizor. Hisob, hisob. Mashin hisob. Xivadan televizor. Azizlar, shunda hali ko'p odam kelmadi. Bu yerda bori yo'qi bir 15 odam kelibdi. Bizda bu yerda bir 50 dan ziyod sovg'amiz bor. O'rtoqlar, aytgan vaqti kelinglar. Iltimos sizlardan. Hozir borini berib beramiz, qolganini yana sizlarga ko'rsatib boraveramiz. Hammangizni chuyrakdan tabriklayman. Xudoyim keyinchisi Sog' bo'ling. mashin bo'g'ay. Bizdan 20 litr mahsulot sotib oling. Mana 7 xil mahsulotimiz turibdi. 20 litr mahsulot sotib oling, pulingiz o'zingiz bilan ketadi. Bonusini shunday подарка larni utaverasizlar. Kimdir mashin, kimdir холодильник, kimdir кулер, kimdir televizor, kimdir konditsioner. Demak, hammangizni tabriklaymiz. Sovg'alaringizni olaveringlar. Kimga nov yoqsa olinglar. Yo'qay qutqazachingizni olinglar. Faqat Agyoqiy bizadan ko'p mashina o'tgan mana akamiz, og'amiz kelib, kecha bizadan yana kir mashina yutdilar. Muborak bo'lsin. Keyin Assalomu alaykum. Xivadan keldik. Agarda utmagan taqdirda hech kim hech narsa utuzmaydi. Gellarimizni ekib turibmiz. Gellar ham ajoyib. Hisob. Bahoriy kayfiyat tilayman sizga, yurtboshim ishongay har o'g'il qizga. Kelajak ertasi yoshlar baxtiyor. Japu shouda hammaga omad bo'lsin yor. Bravo! Ina she'rlar odimiz kim? Malika xonimni shoira qizimizni Chiyrakdan nom bilan tabriklaymiz. Televizor. Smart televizor o'tibdilar. Keyingilari mashin bo'lib o'tirsin. Oilangizga salomatlik. Sog' bo'ling. Bizda jarayon davom etadi, azizlar. Hali sovg'alarimizni ko'pisi turibdi. Tushirib tushirib qo'yamiz, azizlar. Hammaga omad, gaz beringlar, ertaga mashinalarni topshiramiz.